Samsung Electronics kompaniyasi vakillari yangi Galaxy S9 smartfonini namoyish qilishdi. Bu safar asosiy urg'u ijtimoiy tarmoqlar uchun vizual ilovalarga berilgan. Bu orqali ular yuqori texnologiyali tovarlarning yosh iste'molchilarini ko'proq jalb qilishga umid qilishmoqda. S9 Barselonadagi butun jahon mobil kongressi doirasida taqdim etilganiga sabab dunyodagi eng yirik smartfonlar ishlab chiqaruvchisi o'z innovatsiyalarini ilg'or texnologiyalarning zamonaviy olamiga joriy qila olishini isbotlashdi. Samsung kompaniyasining kommunikatsiyalar va mobil aloqa bo'yicha prezidenti Don Jin Ko aytganidek, telefonning eng muhim funksiyasi vizual kommunikatsiyadir. Galaxy S9 esa aynan shu tendensiya tufayli yaratilgan. Telefonning kamerasi yaxshilangan. Sun'i ong asosidagi ovozli aloqa xizmatlari va ijtimoiy tarmoq funksiyalari borki, ular avvalgi modellardan ko'ra osonroq ishlaydi.